Siz bilan o'sha trend bo'lgan 12 klen fasonimizni birgalikda modellashtiramiz. Buning uchun bizga asos andoza kerak bo'ladi va asos andozani bel qismini teng uchga bo'lib olishingiz kerak bo'ladi. Teng uchga bo'lib olgandan keyin biz o'rtadagi vestchkani o'chirib tashlaymiz. Undan keyin esa tepa tomondagi ko'krak vestchkani yopib olishimiz kerak. Modellashtirishimiz uchun siz xohlagan holatda modellashtirishingiz mumkin. Aynan mana fasonimda xuddi shunaqa qilib modellashtirilgan. Qizlar ko'krak vestchkani yopganingizdan keyin chiziqlarni tepaga qarab xohlagan holatda tortib olasiz. Men aynan fasonimda oldi tomoniga kelgan klenkalarimiz xuddi shu holatda chizib olasiz. Undan keyin esa belni taqsimotini qilishingiz kerak bo'ladi. Bu fasonimiz asosan strichi bor matolarda ideal qomatga yopishib chiroyli bo'lib turib beradi. Hozir menda belda 0.5 dan 1 cm gacha vestchkalar olib tashlandi. Tepaga qarab strelka berib siz bular belgilab qo'ying, chunki klenkalar ko'payib ketgan sari adashib ketishingiz mumkin. Etaklar esa 28 dan 30 gacha eng maksimum bo'lishi mumkin. Eng kichkina etaklarimiz esa 26 cm, 25 cm gacha bo'lishi mumkin. Kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Keyingi fason qanaqa bo'lishini xohlaysiz?